Bizni kechirsin. Ilohim Robbim, Allohim mehribonim, yagona rahmdilim. Shunday kunlarga yetkazib qo'yganingga Robbim, alhamdulillah, o'zingga shukur, o'zingga shukur. Qilayotgan ibodatlarimiz, toatlarimizni Alloh o'zing beryo qabul, mukammal qilib qabul qilgan bo'lgin Allohim. O'zing kuch quvvat bergin, ayollarga mador bergin. Allohim bizni shu yerlarga olib kelgan shu guruhlarni a'zolariga hammalariga Alloh rozi bo'lsin. Mingdan bir rahmat. Mana hamma yo'llarimiz go'zal. Saharliklarimiz undan go'zal taomlari. Mana og'iz noz ne'matlarga qarang hozir. Hamma o'zimiz O'zbekistondagi ham ziyoda bo'lib mana iftorlatyapti Allohim. Hamisha shular yuritib yurgan xodimlar tanijonlari sog' salomat bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, shunaqangi chiroyli savobli xayrli ishlari bardavom bo'lsin, hech qachon charchamasin. Allohim ularga kuch quvvat bergin Parvardigor ekan, hamisha omadini bersin. Ular ham farzandlarini rohatini ko'rishsin. Mana shuncha odamni boshlab olib yuribdi, Alloh rozi bo'lsin. Qadamlariga bularni ham shuncha ber hasanot savoblardan bergin Robbim Parvardigor ekan. Allohim hamisha shunaqangi chiroyli xursandchilik bo'lib yurib ibodatlar qilishga nasib qilgin Parvardigor. O'zing kuch quvvat bergin. Mana hozir iftorlik qilib, Xudo xohlasa boramiz Ka'batullohga, yana tavoflar qilamiz. Alloh o'zi kuch quvvatlar bersin, dargohiga qabul qilsin. Bizga hamma do'stlarimiz aytgan so'zlarni aytdik, Alloh o'zi qabul qilib najot bersin. Yotgan bemorlarga shifo komil bersin. Mana opam yotibdi, Alloh shifo bersin opamga ham. Qolganlarga hammalarga shifo bersin Allohim. Og'ir ayollarga oq bersin. Farzand talablarga farzand bersin. Qiz uzatadigan, o'g'il uylaydigan solih soliha farzandlardan hasmi halolni bersin. Allohim bitta jiyanim bo'lsin, jiyanimga ham Allohim kuyovdagi insof tavfiq berib, Allohim ota-onalariga Alloh mehrini bersin Allohim. Tirik judo qilmasin farzandini. Allohim o'zingdan tilab yolvorib so'rayman Parvardigorga, duolarimni ijobat qilgin. Cheraxon qizim ham tan jarohati sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Nima niyatlarimiz Alloh chiroyli qilib bajo qilib yaxshi kunlarda xizmat qiling. Yana yilga, yana Xudo xohlasa yana birgalikda kelishga Alloh nasib bo'lsa. Alloh rozi bo'lsin sizlardan.